Voy, akalar, mana oxirgi narsamni yashirdim. Короче, boy bilib qolmasa bo'ldi, boshqa hammasi yaxshi. Ketdik, yuring. Voy, voy, nima, nima? Voy, kim u? Voy, hech yer portlamadi, nima? Voy, kim bu? Boy, boy. Yaqinlashma, singlim bor. Salom. Salom. Nima iskirsan? Nima? Sen ham opangga o'xshagan ahmoq jinni ekansan. Nima? Og'zingga qarab gapir. Men senga. Voy, yo'qolinglar. Opa, yuring, ketdik. Yo'qol. Meni urib haydashdi. Yuring, opa. Voy, aytgancha, to'xtab turchi. Voy, ana unaqa qilaman ekan. Boy, boy, men yana farroshlikka kelaymi? Yo'q, endi ishlama bu yerda, yo'qol. Yo'qol. Voy, mayli, mayli. Eshikni beklaymiz. Yuring, opa. Voy, ular nima qilishyapti? Men bitta Opa. Ha, Qilaychi. Tushamiz. Mayli. Yuring. Voy, voy, ular meni bu qochadi hozir. Voy, ketdim, ketdim. Voy, nima qilyapsan, ahmoq? E'tibor bermay, yuring. Keldi, keldi. Nima qilyapsan? Voy, men ana unaqa bo'lib nima deyishni ham bilmay qoldim. Men shunchaki o'tnatganda buzib yuborgandim, shunchaki. Nima, men uyim senga uyingga o'xshab iskat emas, tushunding? Yuring, opa, ketdik bu yerdan. Ay, Uy ham sasiyapti. sensan. Nima? Hech narsa. Ular meni sassiq isqitsan deyishdi. Qopti. Nima, opa? Endi men ularga kechqurun ko'rsataman. Kechqurun kelaversin. Rejamni sizlarga quchaman. Ketdik, ovqatlanamiz. Turib turing. Bolalar, kechqurun bo'lsa mikrokamerani yoqaman. Hozircha xayr. Hamdasa videoga like bosib qo'ying.